Devam etmemiz. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan Surxondaryo viloyati Termiz tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Bu tadbir davomida firibgarlik jinoyatiga chek qo'yildi. Batafsil muxbirimiz Behzod Qodirov so'z yuritadi. Xiyonat oilaning dars ketishiga sabab bo'luvchi omillardan biridir. Buning ortidan bugunda ko'plab bolalar yetim qolishayotganligi ham ayni haqiqat. Hozirgi lavhada so'z boradigan holatni ham oqlab bo'lmaydi. Gap shundaki, 1981-yilda tug'ilgan 42 yoshli ayol Termiz shahrida yashovchi 1980-yilda tug'ilgan fuqaro bilan tanishib, u bilan ixtiyoriy ravishda ishqiy munosabatda bo'lib kelgan. Ayoldan o'z manfaati yo'lida foydalanmoqchi bo'lgan qo'shtirnoq ichidagi shaxs unga telefon qiladi va 1 million 500 ming so'm berishini talab qilib, yoxsa uning hayosiz suratlarini tarqatib yuborishi bilan popisa qiladi. Bundan tashvishlangan ayol darhol viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qiladi. Shundan so'ng viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazilib, gumonlanuvchi arizachidan 1 million 500 ming so'm miqdordagi pullarni firibgarlik yo'li bilan olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Hozirda mazkur holat bo'yicha tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Agarda ayol o'zini zino va fahsh kabi illatlardan saqlaganida edi, yuqoridagi holat sodir bo'lmas edi nazarimizda. Begzod Qodirov, Xolmat Nematullayev, Zamon axborot tahlili dasturi uchun Surxondaryodan tayyorlandi.